22.500 tomoshabin sig'imiga ega bo'lgan O'zbekistondagi eng yirik sport majmualaridan biri hisoblangan Buxoro sport majmuasi va uning atrofidagi 30 ga yaqin bino inshootlar saqlab qolinadimi yoki buziladimi? Ushbu savollar O'zbekiston Respublikasi Qurilish vazirligi, Buxoro viloyat hokimligi, jurnalist va blogerlar keng jamoatchilik ishtirokidagi matbuot anjumanida muhokama qilindi. Buxoro viloyat hokimining ta'kidlashicha, Buxoroda turizm shaharchasini tashkil etish uchun mutaxassislar aynan shaharning eski shahar qismiga tutash hududi eng maqbul joy deb tanlangan. Bunda asosiy e'tibor hududda birorta aholi xonadonlarining joylashmagani va ular manfaatlariga zid kelmasligi deb qaralmoqda. Hali qaror qabul qilingan yo'q. Bu yerda oddiy fuqarolarimizning manfaatiga hech qanday zarar yetmaydi. Bu obyektni qurishga bir so'm byudjet puli xarajat qilinmaydi. Yana bir jihat, Buxoro turizm markazini qurish uchun tanlangan joy Buxoro tarixiy markazining bufer zonasida joylashgan. Shu sabab madaniy meros agentligining hukumatga eslatishicha, bu joydagi har qanday loyiha UNESCO bilan kelishilishi shart. Katta loyihani kelishish UNESCO'da 6 oydan 1 yilgacha vaqt kerak. UNESCO bilan kelishish. Demak, mana shu tanlangan hudud Buxoro tarixiy markazining bufer zonasida, ya'ni muhofaza hududida joylashgan bo'lib, 1 kvadrat metr ham tarixiy markazning ichkarisiga kirmagan, ya'ni to'liqligicha bufer zonani hududida joylashgan. Birinchi navbatda madaniy meros agentligi huzuridagi ilmiy ekspert kengashida loyiha ko'rib chiqiladi va u yerdan ham agar ma'qullansa, keyin UNESCO ishlari bo'yicha milliy komissiyasi orqali o'sha UNESCO umumjahon merosi markazining mutaxassislari va ICOMOS'ni mutaxassislari bilan loyiha albatta kelishiladi. Matbuot anjumanida aholi fikrlari tinglandi. Jumladan loyihaga ko'ra shahar markazida mazkur qurilish bo'ladigan bo'lsa, buzish va qayta qurish jarayonida havoning ifloslanishi, daraxtlarning kesilishi kabi ekologik muammolar o'rtaga tashlandi. Ayniqsa ko'plab sportchilar, chempionlar yetishib chiqqan va yoshlar muntazam sport bilan shug'ullanib kelayotgan zamon andozalariga mos tarzdagi yirik Buxoro sport majmuasining buzilishi ko'pchilikning e'tirozlariga sabab bo'lmoqda. Shu proyektga kiritinglar shunaqa. Lekin agarda saqlab qolinmasanglar, lekin yangi stadion qurib berib keyin nima qilinglar? Chunki odam hammasini berishib qolyapti. Man sizlarni ishontiraman. Hozir stadionlarni sonini aytman. Birinchi navbatda manejni yakunlaymiz tezda. Bu bir. Ikkinchidan bu stadion mana investorlar ham eshitadi. Yangi stadion agar qaror qabul qilinsa, qurilmasa bu buzilmaydi. Uzoq bahs va munozaralar bilan o'tgan matbuot anjumanida xulosa qilinishicha, Buxoro shahrida turizm markazining qurilishi taklif loyihasi kelgusida bir oy davomida xalq jamoatchilik muhokamasiga qo'yiladi. Qolaversa UNESCO bilan tegishli kelishuv amalga oshirilsagina loyihaga ruxsat beriladi. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.